Qoratepa Budda g'or ibodatxonalari majmuasi. Eski Termizning shimoli-sharqiy qismida joylashgan. Obida 3ta tabiiy do'nglikda qurilgan. Miloddan avvalgi 1-asrda qurilishi boshlangan Qoratepadagi dastlabki buddaviy ibodat inshootlarining eng gullagan davri milodiy 2-3 asrlarga to'g'ri kelib, bu paytda ibodatxonalar ko'plab qurilgan. Avvalgilari esa yangilangan hamda bezatilgan. Mana bu hozirgi inshoot nafaqat Surxonda, qadim Surxondaryoning, hozirgi Surxondaryoning vatanimizda qolaversa, butun O'rta Osiyoning eng qadimgi, eng mashhur diniy inshootlardan, ya'ni buddaviylik diniy inshootlaridan biri hisoblangan Qoratepa yodgorligi hisoblanadi. Shartli ravishda mutaxassislar tomonidan janubiy, g'arbiy va shimoliy qismlar deb atalgan katta tepalikdan iborat bo'lib, umumiy maydoni 8 gektarni tashkil etadi. Markaziy Osiyoda mana shunday ulkan va mana shunday murakkab ko'rinishdagi ega biron bir diniy inshoot yo'q. Bu nafaqat vatanimizda, balki butun bir Markaziy Osiyoda yakka yagona hisoblangan, ham yerdi ostida, ham yerdi ustida qurilgan murakkab me'moriy inshootlar majmuidan iborat. Bu yodgorlik 1926-28 yillardan qisman o'sha fanga ma'lum bo'lib, 1961 yildan boshlab rossiyalik olimlar bir tomondan ham xorijiy olimlar, o'zbekistonlik olimlar bilan hamkorlikda mana hozirgacha tinimsiz o'rganilib kelinib, bu yerdan juda ko'plab o'sha O'rta Osiyoga buddizmni kirib kelishi, buddizm buddaviylikka oid inshootlarni tuzilishi, undagi san'at namunalari, bu yerda mavjud bo'lgan xatlar O'rta Osiyoni qolaversa, qadimgi davlatlari, o'lkalari, xalqlarini qadimgi Hindiston bilan madaniy aloqalar dinni, shu jumladan buddaviylik dinini hozirgi Xitoy, undan so'ng Koreya, Yaponiyaga qadar tarqalishi borasida bu jarayon bilan bog'liq ko'plab ashyoviy manbalar topildi. Milodiy 3 asr oxiriga kelib, Qoratepa majmualari inqirozga yuz tutdi yoki vayron etildi. Bu Sosoniylarning Kushon davlatiga qilgan harbiy yurishlari bilan bog'liq. Ayni mahalda Qoratepa majmuotlarining muayyan qismi miloddan avvalgi 4-asrning oxiri, 5-asrning boshigacha ishlab turgan. Miloddan avval 4-asrda yo'q Qoratepadagi ko'plab tashlandiq xonalar va g'or ibodatxonalaridan qabr sifatida foydalanilgan. So'ng kirish joylari xom g'isht bilan yopib yuborilgan. Masalan, g'arbiy qism va mana janubiy qism kechirasizlar va g'arbiy qism tabiiy tepalikka mana bu qismda biz to'rtlamchi davr deymiz, ham g'orga o'yib ishlangan. Masalan, g'orga o'yib ishlangan inshootlar majmui va unga oldi tomondan yerdi ustida qurilgan ayvon uslubida bino va undan tashqarida yana unga kiraverishda qo'shimcha binolar bo'lsa, shimoliy qism asosan yerdi ustida qurilgan. Bu joylarda bevosita o'sha yashagan kohillar faoliyat olib borgan va bu yerdagi binolar o'sha tabiiy tepalikka o'yib ishlangan. U joyda shimoliy qismda asosan yerdi ustida qurilgan barcha inshootlar va hozirgi mavjud hamkasbimiz Shokirjon Rasulovich Pidayevda tadqiqotlariga ko'ra marhum taniqli tarixchi etnolog olim Katta Kuzovdan hamkorlikda olib borilgan tadqiqotlar tufayli mana shu joyda katta qismi, shu jumladan mana shu qismlar ham ochilib, biz yanada mana shu Qoratepa buddaviylik markazini tuzilishi to'g'risida uning faoliyati to'g'risida juda ko'plab manbalarga ega bo'ldik. Qoratepadan ko'plab budda haykallari, Kushon podshohligi davriga oid sopol idishlar, kosa va ko'zachalar, mis chaqalar, ohak toshdan ishlangan me'moriy bezaklar, plitalar, sopol chiroqdonlar topilgan. Sosoniylarning Kushon davlatiga harbiy yurishlari davrida Qoratepa manzilgohi vayron etilgan. 7-asrdan 12-asrgacha Qoratepadagi yarim ko'milgan ayrimxonalar va g'orlardan zohidlar foydalanishgan. Bu majmua 4ta g'orga o'yib ishlangan hujradan iborat. Va uni old tomonda mana shunday katta, yana murakkab mahobatli uslubda qurilgan ayvon. Va mana bu tokchalarda
haykallar turgan Buddaning haykallari, tog'chalar mana bu devoriy suratlarning qoldiqlari mana shunday devoriy xilma-xil devoriy suratlarga bezatilgan bo'lgan. Yoki bo'lmasa xonani ichi mana kohin xonasi yashagan. Odatda shunday anana bo'lgan ekan, bunday hujrada katta kohin o'zini buddaviy kohin kichik o'zini shogirdi bilan odatda ikki bo'lib yashagan mana buni tuzilishini hujrani. Masalan, to'rida o'sha tog'cha, tog'chada endi o'sha kundalik ehtiyoj buyumlar saqlangan va mana shunday mo'jazgina ko'rinishga ega bo'lgan shinam, bejirim ishlangan masalan xona, mana pastki qismi qip-qizil bo'yoqlarga bo'yalgan bo'lib, qariyb 1 metr balandlikda butun hujraning ichi, tepa qismi oq ganchga bezalgan. Mana shunday juda xos unga zinapoyalar orqali masalan ayvondan tushilgan. Janubiy tepalikning o'zida 1961 yildan hozirga qadar 10 ga yaqin mana shunday majmua ochilgan va bu joyda hozir 3-chi mana bu biz turgan majmua 3-chi majmua hisoblanadi. Mana shunday bu majmua ham o'ziga xos juda murakkab antiqa ko'rinishga ega. Masalan, hozir mana bu yuqorida yangi qurilish mahsulotlarining izlari turibdi. G'ishlar bu o'sha loyiha asosida mutaxassislar bilan kelishilgan holda qisman o'sha yodgorlikda dastlabki yemirilishdan saqlab qolish uchun buni ta'mirlash, konservatsiya qilish ishlari amalga oshirilgan. Mana shunday hozircha mana shunday ko'rinishga ega bo'lib saqlanib turibdi. Bu yerda topilgan moddiy, ma'naviy va badiiy artefaktlar Termiz, Baqtriya va Markaziy Osiyoda buddaviylik tarixi uchun katta ahamiyat kasb etishi bilan birga umumjahon budda madaniyatiga qo'shilgan ulkan hissa hisoblanadi. Ular buddaviylikning Markaziy Osiyo janubiga kirib kelish vaqtini, uning bu yerda rivojlanish xususiyatlarini aniqlash, Baqtriyaning qo'shni mintaqalardagi buddaviylik badiiy markazlari, birinchi navbatda Gandhara maktabi bilan madaniy aloqalarini kuzatish imkonini beradi. Hozirgi o'rni bu biz bu yodgorlikni biz o'tmish merosimiz sifatida asraymiz va kelgusi avlodga ham yetkazish kerak. Keyin imkon darajasida bu yodgorlikni o'sha ma'lum darajada saqlash choralarini ko'rib va ayniqsa xalqaro sayyohlik maqsadlarida unumda foydalanishimiz eng muhim vazifalarimizdan bittasi. Mana shu yerga eramizdan avvalgi 1-asrdan boshlab yoyila boshlagan bu ta'limot 1-asrdan boshlab Tirmizda ulkan masalan Fayas tepa singari buddaviylik monastiri qurilgan. Mana shu inshootlar mana shu dinni Markaziy Osiyoga, bir tomondan buni g'arbga tomon, hozirgi o'sha Janubiy Turkmaniston hududlarigacha, ayniqsa sharqqa, Amudaryo bo'ylab, hozirgi o'sha Xitoy Shinjon avtonom rayoniga va undan so'ng butun Xitoy hududlariga va kundan so'ng Koreya, Yaponiyaga qadar tarqalishida juda muhim o'rin tutgan. Ikkinchi tomondan bu yerda qo'llanilgan masalan qurilish usullari, avvalambor mana gumbazlarni paydo bo'lishi, mana stupani yuqori qismi gumbaz shaklida shakllangan. Keyin mana ko'rdik, kvadrat shakldagi ayvon, ayvonni 3 tomoni bo'ylab hujralarni joylashtirilishi gumbazsimon. Bu bo'lg'isi madrasani me'moriy tuzilishi. Musulmon dunyosida madrasani dastlabki shakllangan hududi Xoroson va Momoranaxir deb ko'rsatilgan. Va mana shu guruh olimlarining fikrini Qora tepadagi mana shu qozib ochilgan me'moriy inshoot yaxlit bizga isbot qiladi. Qora tepaning janubiy va shimoliy tepaliklari tuzilmasi rohiblar uchun hujralar, marosimlar uchun inshootlar va yig'ilish o'tkazish uchun zallar ko'zda tutilgan guha turidagi o'ziga xos ibodatxonalarga o'xshash. Qora tepaning shimoliy balandligidagi mahobatli ibodatxona majmuasi hajmiga ko'ra Kushon bakteriyasi davridagi eng yirik budda inshootlaridan biri bo'lgan. Majmuaning shimoliy qismida joylashgan katta me'moriy inshoot stupa esa ibodatxonaning me'moriy markazi hisoblangan. Masalan, Qora tepani o'zida 300 dan ortiq yozuv namunalari topildi. Bu qadimgi Baqtriya yozuvi, qadimgi Hind yozuvi, Kharoshka Sanskrit va yana bir noma'lum bu bevosita qadimgi Turkiyda eng qadimgi Turkiy xatti qadimgi namunasi. Mana bular bizga vatanimiz hududida nafaqat Tirmizda Surxon qadim Surxon vohasi, balki vatanimiz hududida bundan 2000 yil oldin dastlabki o'sha o'ziga xos o'quv maskanlarini shakllanganligini va bu maskanlar nafaqat diniy yo'nalishda, balki dunyoviy yo'nalishda ham
muhim ahamiyat kasb etib, bu dinni va bu din bilan bog'liq san'atni nafaqat tilimizda va balki uzoq sharq mamlakatlariga tarqalishida ham o'ziga xos ko'plik vazifasini o'tagan. Surxon vohasidan topilgan buyum va haykal qoldiqlari bu yerda qadimda o'ziga xos yuksak tasviriy san'at madaniyati yaratilganligini isbotlaydi. Qoratepadagi budda ibodatxonalaridan chiqqan qimmatbaho haykallar va boshqa tasviriy san'at obidalari ayniqsa nodir va noyobdir. Bunday tasviriy san'at va haykaltaroshlik yodgorliklari o'z davrining hayotiy, mafkuraviy va diniy e'tiqodlari, madaniy va maishiy hayoti to'g'risida ma'lumot beruvchi qimmatbaho manba hisoblanadi.